Aziz qaynonam ertagalik sayohatimizga bugundan boshlab tayyorgarlik ko'ryaptilar. Men esa Lovium brendimizni ofisiga ketishga tayyorgarlik ko'ryapman. Har doimgidek qaynonam o'zing bilan birga olib ketasan deb mevalarni archib beryaptilar. Bugungi makiyajim yuzimda yaltirab turishi uchun Lovium kushonini ishlatyapman. Menimcha Gaday Pro Max'ligimni hamma bilsa kerak. Har doimgidek bugun ham qaynonamning kiyimlarini prokatga kiymoqchi bo'lyapman. Bugun jonli efirim bor. O'zingiz chiroyli qilib kiyim tanlab bering desam, shu ikkita kiyimni berdilar. Nima deb o'ylaysizlar, qaynonamning kiyimi menga yarashdimi yo'qmi kommentariyada yozib keting. Yangi kiyim kiygandek xursand bo'lib ketganimni qaranglar. Bu yerda esa soch uladim, parik taqmaganman, shunchaki 3 ta sochni bitta qilib ulab oldim. Shunaqa qilib bugungi jonli efirga shunaqa obrazda chiqadigan bo'ldim. Baxtimga qaynonam umri uzoq bo'lsin. Bu yerda bitta sumka bilan suv idishim meniki, qolgan hamma kiyim, hattoki ich kiyimimgacha qaynonamniki. Koreyada soat kechasi 9 dan oshganligi uchun taksi tutib Lovium brendimizni ofisini yoniga kelsam, eshiklar hali ochilmagan ekan. Shuning uchun ko'chada boshlig'imizni ozroq kutib turdim. Biz ofisga chiqqanimizcha Lovium brendini boshlig'i bilan ishchilari shunaqa katta tayyorgarlik qilib qo'yishibdi. Va nihoyat jonli efirimizni ham boshlab yubordik. Bu safargi jonli efirimiz umuman boshqacha bo'ldi. Iloji boricha qiziqarli qilishga harakat qildik, lekin yonimizda 5-6 ta telefon turganligi uchun baribir ozgina hayajonlandik. Jonli efirimiz tugagandan keyin menga taksi tutib berib, uyimga jo'natib yuborishdi. Uyga yarim kechasi soat 1 dan o'tgandan keyin kirib kelsam ham qaynonam hali ham uxlamagan ekanlar, meni kutib o'tirgan ekanlar. Bu esa Lovium brendini boshlig'i menga bergan sovg'asi.